alaykum kuzatuvchilarimiz. Bugun sizlarga inshaalloh olma, nok, apelsin ketishi ko'rsatib beraman. Men qo'limdan kelganicha. Olmani yaxshilab yuvib olasizlar. Hammasi yuvilgan, quruqtalar. O'rtasidan bo'lasizlar. Bunaqasiga ham bo'linadi. Kerak emas, atxo joyini olib tashlaymiz. Endi buni tagidan bitta, buyog'idan ham bitta. Xotirjam bo'lishingiz uchun bunday ko'tarsanglar ham joyiga qaytarsanglar ham bo'ladi. Onsaro yo'l. Mana shu holatda ko'tarasiz mana bir xil qilib. Mana inshaalloh kemani bittalab ochasizlar. Bu birinchi shaklimiz. Endi onsaro variant desanglar, shuni 3 ga bo'lsanglar ham bo'ladi. Boshiga o'rganyaptilar, 3 ga. Shuni qo'yasizlar. Xohlasanglar bunaqasiga qo'ysanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar bundoq qo'yib qo'yasizlar. Qalinkiydagi. Hop, bunisidan bu taraf olib tashaladi. Ingichka qilib kesiladi. Ikkita bosh taraf olib tashaladi. Buni ham mana shunaqasiga uzunchoq qo'yiladi. Chiroyli qilib. Endi nokimizni teg qismini olib tashlaymiz. Teg qismi kerak emas. O'rtasidan bo'lib olamiz. Nok. Shuncha joy qoldirib, teg qismiga yetib borilmaydi. Va shuncha joy qoldiriladi. Buni alohida kesib olaman. Xuddi shu holatda qaytarib qo'yib qo'yiladi. Mana shunaqa qilib qilinadi. Bunisini bo'lsa, bu shaklda qilsak ham bo'ladi. Onsaro varianti. Mana bundoq qilib qo'yiladi. Shu holatda qalinkiga qo'yiladi. Endi apelsinni o'rtasidan bo'lib olamiz. Joylarni olib tashlaymiz. Hop, o'rtacha holatini 4 ga bo'lib olamiz. Ya'ni o'rtasidan bo'linadi. Yana bo'ladi.